Assalomu alaykum. Mamlakatimiz ta'lim muassasalari uchun e'lon qilingan 2 haftalik karantin davri ta'lim sifatiga ta'sir qilmasligi uchun O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi hamda O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi bilan hamkorlikda masofaviy o'qitishni yo'lga qo'ygan. Demak, munozara maydonining bugungi sonida biz aynan mana shu haqida gaplashamiz. Kutib oling O'zbekiston telekanalida munozara maydoni teleloyihasining navbatdagi soni. Barchangiz xush kelibsiz. Bizning tajribamizda ehtimol aytarsizlar, mana oliy ta'lim tizimida bunday o'qitishlar bo'lgan, tajribamizda bo'lgan deyishingiz mumkin, lekin ommaviy tarzda mana shunday masofaviy o'qitish bu birinchi marta va shuni sharoit taqozo etayotganligi munosabati bilan, lekin bu qiyinchiliklar, bu sinovlar o'tkinchi, xudo xolisa xalqimiz birdamlik bilan va kuch bilan bu davrdan ham o'tib olamiz. Bugungi kunda o'sha masofaviy ta'limni tashkil etish jarayoni qiyin kechmadimi? Bugungi kunda masofaviy ta'lim o'zingiz aytganingizdek oldinlari tajriba tariqasida ma'lum bir universitetlarda bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin ommaviy hali bo'lmagan. Shuning uchun albatta bu yerda qiyinchilik bo'lishi aniq. Ya'ni bu bizda hozirgi oliy ta'lim 117 oliy ta'lim bor. Biz oliy ta'lim vazirligiga qarashli. O'shalardan endi 1-apreldan bosqichma-bosqich o'tib borish rejalashtirilyapti. Birdaniga hammasiga o'tdik deyolmaymiz ham, bu fizik ulgurib bo'lmaydi buni. Ulgurib bo'lmaydi. Shuning uchun bosqichma-bosqich qaysi universitet tayyorlab bo'lingan bo'lsa, o'sha universitet orqali keyingisi hozircha 15 ta universitet o'tgan to'liq deyarli. Qolganlari ham bosqichma-bosqich o'tib boriladi. Maktab jarayonlari uchun, maktab o'quvchilari uchun qanday bo'lyapti? Ta'lim tizimida biz aytib o'tishimiz kerak, biz teleradio kanallari orqali ham, ijtimoiy tarmoqlarda ham xabar berib bormoqdamiz. Biz Milliy teleradio kompaniyasi bilan hamkorlikda biz elektron televizion darslarni tasvirga olishni boshlab yubordik. Bugungi kunga qadar biz Milliy teleradio kompaniyasi tarkibidagi 4 ta telekanal bilan hamkorlikda ish olib bormoqdamiz. Erkin aka, siz hozir ham xuddi mana shunday tasvirga olish jarayonlarida hozirgacha band edingiz va biz sizni hozir shu jarayondan ma'lum muddatga ozod qilib olib keldik bu yerga. Masofaviy o'qitish ta'lim sifatiga ta'sir qilmaydimi? Mana siz shuni ichida 2 haftadan buyon yurib pishayotgan bir mutaxassis sifatida. Bilasizmi, endi albatta o'qishni ta'lim sifatiga ta'sir qilmasligi uchun bu o'qituvchilarimizning mahoratiga bog'liq, bu ikki tomonlama. Ya'ni masalan, agar biz televizion darslarga jalb qilgan o'qituvchilarimiz aksariyati bu tajribali pedagoglar, orasida dars mualliflari bor, yilning yaxshi fan o'qituvchi g'oliblari bor. Umuman olganda ular bor mahoratni ichga solgan holda darslarni mazmunli o'tkazishga harakat qiladi. Lekin u ta'lim sifati deganda albatta u darsni muntazam kuzatib borishlari ota-onalarimiz va o'sha televizion darsni biz hatto har bir mavzuda o'quvchilarga uyga asbablar berishni ham yo'lga qo'yganmiz. Mana shu uyga vazifalarni muntazam bajarib borishlari va bu jarayonga har bir maktabda har bir fanni o'zini o'qituvchisi, pedagog ustozi bor. Ular ham bu jarayonga masofadan turib yordam berishlari, ya'ni o'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali o'sha har bir o'tilgan mavzuni birgalikda mustahkamlab borsa, men o'ylaymanki, bu mavzularni o'zlashtirishga ham ta'lim sifatini ma'lum darajada me'yorda saqlashga ham yordam beradi. Mana endi har ikkala vazirlik mutasaddilariga savolim edi. Mana shu masofaviy ta'limda dars o'tish uchun hamma pedagoglarimizga ham birdek bu mas'uliyatli vazifani topshirib bo'lmaydi. O'ziga yarasha qandaydir bir kasting e'lon qilindimi, sinov bo'ldimi? Masalan, aynan qaysi fandan qaysi o'qituvchi necha kun davomida dars beradi, qanday dars beradi, bu qanaqa bir yo'llar bilan tanlab olindi? Keling, bizda hozir bu jarayon boshlangani uchun biz o'zimiz tajribamizni aytmoqchimiz. Albatta, mana shunday masofaviy ta'lim yo'lga qo'yilishi yuzasidan tashkil ishlar boshlanganda bizni xalq ta'limi tizimining o'zida ijodkor o'qituvchilar bazasi shakllantirib bo'lingan. Biz turli tanlovlar asosida o'qituvchilarni mahoratlarini aniqlab borganmiz. Ko'pchilikka ma'lum, bizda fan oyliklari tizimli tashkil etib boriladi. Mana shu fan oyliklari davomida ham ko'plab o'qituvchilarimiz ochiq darslar o'tishi orasida ham biz mahoratli pedagoglarni saralaymiz. Va alohida aytib o'tishimiz kerak, bizni har yili chop etadigan darsliklarimizda bosqichma-bosqich ularda multimedia ilovalar tayyorlaymiz. Mana shu multimedia ilovalarini tayyorlashda bizni mahoratli o'qituvchilarimiz shu vaqtga qadar ham onlayn darslari mavzularini o'tib borgan. Mana shu tajribaga ega bo'lgan o'qituvchilarni biz tanlab olganmiz. Endi hozir aytyapmizki, ommaviy tarzda onlayn dars o'tish bu yangilik.
Albatta. Demek xalq ta'lim tizimida ham bu tajribani boshdan o'tkazganlar bor ekanda. Albatta, bizning o'zimizning vazirlik qoshida xalq ta'lim sohasida axborot texnologiyalarini rivojlantirish markazi tashkil etilgan. Anchadan buyon bu tashkilot o'z faoliyatini yuritadi. Xalq ta'lim vazirligining alohida onlayn maktab elektron resursi yo'lga qo'yilgan. Biz oxirgi 2-3 yil davomida o'qituvchilarimiz o'zining onlayn darslarini ixtiyoriy asosida tayyorlangan darslarni ham biz tajriba tariqasida berganmiz. Misol uchun, masalan, biz o'tgan yili yilning eng yaxshi fan o'qituvchisi tanlovida respublika boshida qatnashgan 81 nafar o'qituvchining darsini ham o'sha elektron platformaga joylagan. Bu borada biroz bo'lsa ham tajriba to'plangan. Ha, tushunarli. Oliy ta'limda bu qanday kechdi? Demak, oliy ta'lim muassasalarida tajribali professor o'qituvchilar tomonidan hozirgi kunda darslar yozib olinib, talabalarga yetkazilyapti. Sizlar hozir ma'lum bir undan tashqari imtihon asosida tanladinglar demoqchiman-da. Biz bularni bizda ham demak eng yaxshi pedagog professor o'qituvchilar tanlovi bo'lib o'tadi. Ya'ni shu eng yaxshi shu innovatsion sohada o'zini kasbiga ega bo'lgan eng yaxshi professor o'qituvchilarni Toshkent shahrida hozir yig'dik. Shu yerda hozir undan Tosh shahrida yig'ib, demak biz darslarni olib boryapmiz. Undan tashqari bizni bosh ilmiy vazirlik huzuridagi bosh ilmiy metodik markaz bor. U yerda bizni media studiyamiz bor. Bu media studiyada hozir kunlik darslar talabalar uchun undan tashqari nafaqat televideniyadan, undan tashqari biz video darslardan tashkil topgan portal ishga tushirganmiz. tube.edu.uz degan. Bu portalda kunlik darslar yozib u yerga joylab borilmoqda. Undan tashqari har bitta o'sha universitetni o'zini video studiyalarida tegishli shu video studiyada tegishli fanlar bo'yicha hozirgi kunda darslar yozib olinmoqda. U ham portalga joylanmoqda. Undan tashqari biz Eduz online Telegram kanalini ishga tushirganmiz. Bu kanalda ham o'sha sifatli video darslarni qo'yib bormoqdamiz. Hozir endi bu dars o'tayotganlar orasida faqat Toshkent shahri umumta'lim maktablari, oliy o'quv yurtlarining o'qituvchi va professorlari jalb qilinganmi yoki viloyatlardan ham chaqirganmisizlar? Viloyatlarda qo'shimcha viloyatlarda o'zidan turib, viloyatda o'sha ya'ni oliy ta'lim muassasasidan o'zini masalan Andijon tibbiyot instituti yoki mana boshqa Urganch davlat universitetini o'zini ham viloyatlarda video studiyalar bor. O'sha video studiyalar orqali ular darslarni yozib olib, ya'ni ular yozib olib poytaxtga jo'natadi. Poytaxt ko'rib uni tarqatish tarqamasi yo'q. Shunaqa. Har bitta universitetga biz o'zimiz o'sha nima deydi, login parol berganmiz. Ya'ni kabineti bor. Har bir universitet o'zi kirib joylagandan so'ng biz ishchi guruh uni ko'rib, keyin o'sha portalga chiqarishib mana shu jarayon qancha vaqtni talab qilyapti? Masalan, ular o'zini studiyasida yozib oladi, montaj ishlari ketadi, keyin bu yerda maxsus komissiya ko'radi, u talabani ko'rishiga havola etilguncha qancha vaqt ketyapti? O'qituvchilar professional yondashyapti. Yondashganda darslar to'g'ridan to'g'ri o'tib ketilyapti. Masalan, to'xtab o'tish va hokazo yo'q. To'g'ridan to'g'ri o'tgandan keyin montaj ishlari umuman uzoq bilan bir kun atrofida demak portalga joylash imkoniyati paydo bo'lyapti. Aha. Endi yana bir savol tug'iladi. Masalan, aytaylik, o'qituvchi xoh oliy ta'lim bo'lsin, xoh maktab o'qituvchisi bo'lsin, doskada yozib tushuntirar ekan, o'quvchi uni uch tomonlama qabul qiladi: ko'rib, eshitib va his qiladi. Mana shu narsani o'zi yozadi boshqa. Bu yerda esa faqat ko'rish orqali bo'lyapti, ya'ni o'qituvchini his qilmayapti, u faqat o'sha ekran orqali ko'ryapti-da. Mana shu narsani, masalan, o'qituvchi ham bu jarayonga hali tayyor emasdi, uni hech kim eshitib turmayapti. U o'rganib qolgan, o'sha 30 ta o'quvchisi uni eshitib turibdi, u gapirganda ma'qullayapti, kimdir o'rnidan turg'izib boshqa qildi. Mana shu jarayonni o'ziga ham o'qituvchilar bir boshida bir tayyorlandimi? Mana siz elektron dars berasiz yoki mana onlayn dars berasiz deb tayyorgarlikdan o'tdimi bular? Mana o'zim shaxsiy nuqtai nazarlarim, bu xalqaro tajribada bu narsa ko'p kuzatiladi. Umuman jahon axborot internet tarmog'ida mustaqil o'rganish, o'zlashtirish uchun ko'plab elektron platformalar bor. Mana shu platformalar jarayonida ham o'quvchilarimiz shu bugunga qadar ham mana shu platformadan foydalangan holda dars jarayonlarini o'rganib boradilar. Masalan, biz aytib o'tishimiz kerak, mana o'tgan yildan beri biz Xalq ta'lim vazirligi Khan Academy O'zbek degan platforma bilan birga hamkorlikda darslarni tashkil qilganmiz. Birgina matematikani o'zida hozirga qadar qariyb 500 dan ortiq shunaqa darslar tashkil
tashkil etilgan. Endi aynan biz hozir tasvirga olayotgan televizyon darslariga keladigan bo'lsak, bizda mana shu har bir o'quv dasturlarimiz o'zida darsdan tashqari har bir darslarni ko'rgazmali asosda tashkil etish yo'lga qo'yilgan. Masalan, har bir dars o'qituvchi dars o'zida ham slaydda foydalanadi, yo bo'lmasa o'sha televizyon qandaydir manbalardan foydalanadi, internetdagi manbadan foydalanadi, o'quvchida bu ko'nikma hosil bo'lgan. Yana yuqoridagi fikrimga qaytaman, agar o'sha televizyon dars o'tayotgan o'qituvchi mahoratli bo'lsa, u masofadan turib o'quvchi bilan muloqot qilish imkoniyatiga bo'ladi. Ya'ni o'sha darsni olib borayotganda o'quvchilarga murojaatlari, uyga vaqtidan vaqtida berishi, yangi berilayotgan mavzu mustahkamlab borishi o'quvchilarda bu narsa ko'nikma shakllanadi. Bu darslarni biz asosan o'sha yangi o'tilayotgan mavzuni mustahkamlash va uyga vazifa berish bilan bo'lgan asosiy davri bo'lgan uchun ushbu darsdan biz 15-20 daqiqaga rejalashtirganmiz. Ha, demak, o'qituvchi 45 daqiqalik dars davomida 20 minut so'rashga ketardi, to'g'rimi? Ha, o'sha 45 daqiqalik dars o'zining tashkiliy qismi bor. Masalan, o'quvchilarni yo'qlama qilish, o'sha sinf jurnalida qayd etish, uyga vazifani so'rash degan qismlar bor. O'sha darsni tashkiliy qismida yangi mavzuni mustahkamlashga qancha vaqt ketgan bo'lsa, hozirga amalat. Aynan shu jarayon televizion darsda namoyish etiladi. Xo'p, endi uyga vazifa ham beryapti bu o'qituvchi o'sha masofaviy o'qitish orqali. Lekin uyga vazifani tekshirish uchun o'qituvchida imkoniyat yo'q-ku hozir. Rasmi, bu uchun biz Xalq ta'limi vazirligida kundalik elektron kundalik tizimi joriy etilgan. Bosqichma-bosqich hozir biz respublikani 3 ta hududda joriy etmoqdamiz. Bu jarayon hozir tezlashmoqda. Xabarimiz bor, yaqinda Toshkent shahrini raqamlashtirish bo'yicha prezidentimiz farmoni ham chiqqan. Umuman mana shu kundalik elektron kundalik tizimi orqali bizda o'quvchilarga har bir berilayotgan uyga vazifa yetkaziladi va fan o'qituvchilar tomonidan o'quvchilarni o'zlashtirishini baholab borish imkoniyati ham yaratiladi. Yana bitta imkoniyatimiz bor. Bizda har bir hududlarimizda har bir fan o'qituvchisi, har bir sinf rahbarining o'zining ijtimoiy tarmoqlar orqali ham berilgan mavzuni bugungi kungacha ham ta'tillarda biz kuzatib bormoqdamiz. Berilgan mavzu topshiriqlar berib boriladi. O'quvchilar uyda ota-onasi bilan mustaqil bajarib, o'sha berilgan topshiriqni ijtimoiy tarmoq orqali javob beradi va uni o'quvchi hatto baholab borish imkoniyatlari ham amaliyoti yo'lga qo'yib borilgan. Chekaroq hududlarda internet yaxshi ishlamayotgan hududlarda bu masala qanday? Bu jarayon uchun ham biz hozir aynan o'sha axborot kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi bilan hamkorlikda olib bormoqdamiz. Xabar bo'lsa kerak, mana ko'p ijtimoiy saytlarni o'sha bepul internetdan foydalanish imkoniyatlari ham yaratib berilmoqda. Biz maksimal darajada har bir hududga, har bir o'quvchiga shu jarayonni yetkazib borish choralari ko'riladi. Oliy ta'limda qanday ketyapti? Mavzu tugaguncha umumiy holatda tushuntirib beraman. Endi oliy ta'limda bu jarayon nisbatan oson kechadi, chunki endi bular mustaqil shaxs, bular voyaga yetgan. Bular masalan masofadan o'qib turib ham keyin qo'shimcha ma'lumotlarni olib o'qib, masalan imtihon topshirishi mumkin. Bu hozirgi maktab xalq ta'limigida, ya'ni maktabdagi bolalarni nazorat qilishda juda ham talab qilmaydi, bizda sal yengilroq. Ya'ni o'sha talabalarning o'zi, ya'ni mustaqil o'z nomi bilan oliy ta'lim bu. Ya'ni mustaqil ta'lim olish kerak. Hozir o'zingiz bilasiz, oxirgi yillarda 2-3 barobar ya'ni kirish nimalari, ligotalari oshirildi. Imtiyozlari oshirildi. Endi borgan sari raqobat kuchayib boradi. Ya'ni diplomni o'tish ehtimolligi 0 ga teng bo'lib qolishi ham mumkin. Ya'ni buni bilish, his qilish kerak hozirgi talabalar. Ya'ni o'zi intilish kerak. Yani, har bitta talaba biz mana video darslar, o'sha biz asosiy yo'naltiramiz va har bitta veb saytlarimiz bor, mana Telegram ijtimoiy tarmoqlarimizda o'sha topshiriqlar berib borilyapti. O'shalar orqali ular o'zi ko'proq harakat qilish kerak bo'ladi. Xo'p, ularni keyin bu olgan bilimini baholash sizlarda qanday tashkil qilingan? Bizda demak 1-apreldan fanlar bo'yicha, tegishli fanlar bo'yicha, ya'ni universitetlar bosqichma-bosqich masofaviy o'qitishga o'tadi. Ya'ni masalan, talaba bir kunda 3 para, 4 para o'qigan bo'lishi mumkin, lekin biz uni kunlik qilib fanlarni yengilroq qilish maqsadida fanlarni blok qilib hozir joylanyapti. 1-apreldan bizda ham joriy qilinadi. Ya'ni o'sha biz dis.edu.uz degan portal ishlab chiqqanmiz. Bu portalda har bir oliy ta'lim muassasasining o'zining sahifasi bor. Har bir professor, o'qituvchi masofaviy o'tirgan joyida tegishli fanga oid resurslarni, ya'ni ma'ruza, unga tegishli glossariy, test bo'lishi mumkin va o'quv qo'llanmalar, topshiriqlarni joylab boradi. Birdaniga joylab bora olmaydi. Bosqichma bosqich shu ma'ruzalarni joylab boradi. Talaba xohlagan paytda, demak, tizimga kirgandan so'ng ma'ruzalarni o'qib, topshiriqni yechish imkoniyati bor, topshiriqni jo'natish imkoniyati bor. Har bir talabani tizimga kirish va qanday
topshiriqlarda amalga oshirilyapti. Buni professor o'qituvchi, demak, o'zi masofadan turib uni nazorat qilish imkoniyati mavjud. Mana biz bilamizki, biz talabalar bilan ko'p gaplashamiz, ular aytadiki, masalan, bizda deydi, ortiqcha fanlar ko'p deydi-da. Oliy ta'limdagi talabalar ayniqsa shu gapni ko'pincha takrorlashadi. Lekin xohlaydimi, xohlamaydimi, ular endi dars jarayonida bevosita qatnashishga, shu ma'ruzani tinglashga va shundan imtihon topshirishga majbur. Ayni damda masofaviy o'qitish yo'lga qo'yilgandan keyin bu qanday bo'ladi? Endi ular faqat o'ziga mutaxassisligi bo'yicha o'sha fanlarni o'qib o'zlashtiradi-yu, yana o'sha fanlar ikkinchi darajali sifatida qolib ketaveradimi yoki oliy o'quvlarda qanday qilib nechta dars o'qitilgan bo'lsa, masofaviyda ham xuddi shuncha fan o'qitilyaptimi? Hozir xabarda prezidentimiz murojaatnomalarida ham, ya'ni asosan maxsus fanlarga katta e'tibor berildi. Ya'ni ijtimoiy ma'lum bir demak, o'sha sohasiga, yo'nalishiga tegishli bo'lmagan fanlarni qisqartirish bo'yicha hozir ishlar amalga oshirilyapti. Bundan tashqari, hozirgi kunda biz o'sha resurslarni qo'yib boryapmiz. U resursni talaba o'sha individual o'zi masofaviy o'qib, u yerda hozircha topshiriqlar bo'lmasligi mumkin, lekin ma'ruza matni, tushunchalarni hozir tushunchalar paydo bo'lyapti talabalarda. Ya'ni o'sha olgan bilimini mustahkamlayapti. Bizda hozir endi undan tashqari bu platforma orqali oliy ta'lim muassasasi tomonidan ishlab chiqilgan video ma'ruzalar ham joylanyapti. Ham umumiy yagona portalda joylanmoqda, hamda oliy ta'lim muassasasining o'zining ba'zi tegishli fanlarida video ma'ruzalar ham joylanmoqda. Lekin asosiy urg'u ma'ruza amaliy mashg'ulotlarga qaratilgan. Mana bitta talaba qaysi mutaxassislikda bo'lishdan qat'iy nazar, bir semestrda nechta fanni o'qiydi? Bir semestrda 8 ta, 9 ta fanni o'qiydi. Shundan nechtasi mutaxassislik bo'yicha? Endi bu bo'yicha tegishli 5-6tasi yoki 4-ta 5-tasi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? 5-6ta ko'plik qiladi. 6-tasi, demak, 6-7-tasi, nima 80%, 70-80% asosiy. Agar masalan, har bitta talabani o'sha aytaylik 60-70% asosiy mutaxassislik fanlari bo'ladigan bo'lsa va 20-30% qo'shimcha fanlar bo'ladigan bo'lsa, hozir qo'shimcha fanlarga e'tibor qaratmaydigan bo'lsak, bu fanlar ni o'zlashtirish va bu fan o'qituvchilarining bugungi taqdiri qanday kechadi unda? Chunki bu masofada, bu xudo xolasi, mana bu sinovlardan o'tib olganimizdan keyin baribir bu darslarni qaytib o'qishga to'g'ri keladi-ku. To'xtagan joydan davom ettiriladimi? Demak, darslar hozir 1-apreldan tegishli yo'nalishlar bo'yicha o'tiladi. Endi demak, komissiyani qaroriga qarab o'tiladi. Hozir 1-apreldan o'tmoqdamiz. Qolgan qo'shimcha siz aytayotgan fanlar, ya'ni qisqartirildi degani, hali to'liq qisqartirilgan yo'q. Ular ham o'tib boriladi. Ularni esa oxirida mana bu hozirgi yozgi sessiyani onlayn tarzida keyin har bitta fanni, ya'ni onlayn test orqali o'tdi o'tmadini biz nima qilishimiz mumkin. Ya'ni baholab borishimiz mumkin bo'ladi. Va o'sha keyingi mana sentyabrdan keyingi kurs asosan hozir bizni o'ylantirayotgan narsa bitiruvchi kurslar bo'ladi. Ya'ni bitiruvchi kurslarda hozirgi siz aytayotgan qo'shimcha fanlar ham bo'lishi mumkin, ya'ni juda ham kam, lekin deyarli tugatib bo'lgan, ularni o'sha onlayn test orqali o'tkazish rejalashtiryapmiz. Onlayn test bo'ladi. Endi boya yuqorida aytdim-ku, ya'ni hozir diplom oldim, ishga kirdim degani emas-da. Ya'ni o'zi uchun harakat qilish kerak, harakat qiladigan davr keldi hozir. Ya'ni o'shaning uchun biz o'zi ishlaydimi yo qo'shnisi ishlab beradimi, biz uni nimasini o'ylamadik-da, ya'ni o'sha test, onlayn test holatida o'tkazishni o'ylaymiz, hozir rejalashtiryapmiz va bu yilgi bitiruvchi talabalarimiz agar karantinimiz, ya'ni cho'ziladigan bo'lsa, shu onlayn test orqali attestatsiya, davlat attestatsiyasi orqali o'tish imkoniyatiga ega bo'ladi va iyul oyida, ya'ni diplom berishimiz ham mumkin bo'ladi ularga. Mana endi ochiqchasiga gaplashadigan bo'lsak, mana shu masofadan turib o'qitishning ijobiy tarafi ko'proqmi yoki salbiy tarafimi o'qituvchilar uchun? Hozir endi baribir o'qituvchi keyingi faoliyatini ham o'ylaydi-ku, baribir shundan kelib chiqadigan bo'lsak, yutug'imiz ko'proqmi yoki ozgina baribir qiynaladimi o'qituvchi? Bilasizmi, mana bu karantin paytida masofaviy ta'lim juda ham kuchayib ketdi. Hatto o'quv markazlari ham talabalarga masofaga o'tishni boshladi. Mana oliy ta'lim, xalq ta'lim vazirligi tizimidagi muassasalar ham masofaga o'tdi. Bunda professor o'qituvchi o'zini ko'rsatishga yana imkoniyat yaratildi. Chunki uydan o'tirib hozir ko'rsangiz
prezentatsiyalarda, yani taqdimotlarda, animatsion usulda uydan o'tirib dars berib, webinar ko'rinishida ham imkoniyatlar yaratildi. Bu professor o'qituvchi u yerda nafaqat o'sha universitetdagi talaba, balki boshqa universitet talabi bu malakali professor o'qituvchini bilimini olishga, ya'ni uni berayotgan ma'ruzasidan foydalanish imkoniyati yaratildi. Ha, demak aytmoqchisizki, aytaylik, o'sha Qoraqalpog'istonning qaysidir bir oliy o'quv yurtining talabasi o'zini fanidan mutaxassisligi bo'yicha qaysidir bir domlaning ma'ruzasini da qatnashishni orzu qilib yurgan bo'lishi mumkin. Endi hozir shu imkoniyat bor-a? Imkoniyat yaratildi. Ijobiy tomoni ham bor, endi salbiy tomoni ham bor. Salbiysi qaysidir? Salbiysi endi siz boya aytganingizdek, to'g'ridan to'g'ri uni nazorat qilish degan narsa bor. To'g'ri. Hamma viloyatdagi chekka-chekka qishloqlarga ham boya internet masalasi bor. Ular ko'ryaptimi, o'zlashtiryaptimi? O'zlashtirmayaptimi? O'sha joriy jarayonlari minus tomonlari ham bor. Mana shuni haqiqatda mana 30-martdan boshlab o'quvchilar va 1-apreldan boshlab talabalar agar masofaviy ta'limni bevosita kuzatib boradigan bo'lsalar, buning monitoringini ham o'ylaganmisizlar? Qancha talaba yoki o'quvchi haqiqatda ko'rib boryapti yoki ko'rmayotganligini monitoringlari ham bir oldindan o'ylandimi? Demak, tizim orqali har bir talaba qachon kirgani ko'riladi. Undan tashqari to'g'ri, chekka qishloqlarda ba'zi bir joylarda bilamiz, internet tezligi yetarli darajada bo'lmasligi mumkin. Biz ularga ham hozirgi kunda individual ravishda agar endi qarorga qarab ko'ramiz yoki iyul avgust oylarida yoki keyingi o'quv yilida ularga ham sharoit yaratib beramiz. Ungacha ular nima? Ungacha, demak, masofaviy ta'lim bo'yicha biz hozir tizim ishlab chiqqanmiz. Bu tizimda imkoniyati internet bor joyda butun bir kursni ko'chirib olish imkoniyati mavjud. U offlayn ishlash imkoniyati bor tizimimiz, axborot tizimimiz. Internet bor joyga borgandan so'ng, ya'ni barcha resurslarni ko'chirib olgandan so'ng, onlayn o'zi offlayn ko'rinishda o'zi ishlab, topshiriqlarni bajarib qo'yadi. Xohlasa fleshkaga yozib olib ham borib ko'rish. Yo'q, fleshka emas. Umuman telefonda o'zida, internet bo'lsa avtomat o'zi ko'chirib oladi. Shunaqa imkoniyati bor. Uyda agar imkoniyati bo'lmaydigan bo'lsa, hech bo'lmasa o'sha joyga borib, uni ko'chirib olib, uyda ko'rishi mumkin. Maktab o'quvchilari mobil ilovalari mavjud. Mobil ilovalar orqali, demak, ko'chirib olgandan so'ng, uni offlayn ko'rinishda yetish imkoniyati paydo bo'ladi, talabani o'qish imkoniyati bo'ladi. Endi to'g'ri boshqa nima ham tug'iladi? Har bir yo'nalishda masofaviy ko'rinishda olib borilmaydi. Masalan, tibbiyot yo'nalishi, san'at, jismoniy tarbiya yo'nalishi. Bu bo'yicha ham hozir demak, tegishli vazirlik idoralar ma'lum bir tegishli fanlarni masofaviyga o'tkazilyapti. Laboratoriya, ya'ni o'sha tegishli amaliyotlarda keyingi o'quv yilida yoki iyul avgust oyida yoki keyingi o'quv yilda individual laboratoriyalarni tashkil etish rejalashtirilgan. O'quv yildagi dasturga qo'shib boradi, lekin xo'p, bitiruvchilarchi, ularda bunday imkoniyat yo'q-ku. Bitiruvchilar hozirgi kunda umumiy sessiyani tamomlab bo'lgan. Hozirgi kunda amaliyot davrida, amaliyotdan keyin endi hozir bitiruv malakaviy ishini topshirish va yakuniy davlat attestatsiyasi bo'ladi. Ko'rinishida, ya'ni onlayn test orqali bitiruv malakaviy ishini o'sha yakuniy davlat attestatsiyasi imtihon topshirganda, ya'ni tegishli fan bo'yicha yoki maxsus fan bo'yicha biz hozircha shuni o'ylayapmiz, bitiruv malakaviy ishiga tenglashtirishdi. Chunki yakuniy davlat bitiruv malakaviy ishini to'liq elektron holatda bizga yuboriladi, ya'ni o'sha tegishli fan o'qituvchilariga yuborib ko'rib chiqiladi. Lekin ba'zi bir rasm ko'rinishidagi mana dizaynida o'qiydiganlar bor, ular hozir ikkinchi tomonini o'ylaymiz, amaliy ahamiyatga ega bo'lganlarini, bitiruvchilarni 3-5 daqiqa uyida, masalan telefonda olishi mumkin, prezentatsiya ko'rinishida videoni tayyorlaydida, keyin bizga yuboradi. Endi har bitta o'qituvchi qanaqa bilishini biladi-yu. Agar qo'shimcha unga savol berish kerak bo'ladigan bo'lsa, savol yo'llaydi. Shu orqali unga ishga iyul oyida diplom berishimiz mumkin bo'ladi o'shanda. Demak, erkin aka, bu jihatdan xalq ta'limini biroz ishi yengilroq ekan. Sababi bugun televizorlarimiz o'sha orqasiga masalan fleshkani tiqib turib ham darslarni yozib olish va istagan paytda yana qayta ko'rib o'zlashtirish imkoniyati ham bor yoki bularni disk shaklida ham chiqadimi? To'g'ri ta'kidladingiz, biz boshqa yana tomonlarni ham o'ylaganmiz. Masalan, o'sha umuman hozirgi kunda har bir telekanalda, masalan, boshlang'ich 1-4 sinf uchun alohida, 5-8 sinf, 4 sinf va yuqori 9-11 alohida. Ayni damda mana shu 3 ta telekanal 24 soat davomida faqat televizion dars uchun bo'shatib beriladi. Bizni rejamiz bo'yicha mana shu har bir darsni bir kunda 2 marotaba takroriy ravishda berish imkoniyati ham bor.
biz o'zbek va rus tillarida efirga berib boramiz. Bundan tashqari bizda maxsus xalq ta'limi vazirligi tezkorlik bilan biz alohida mana shu onlayn darslarni joylab boradigan elektron platforma yaratib bo'ldik. Parallel ravishda har bir darslarni biz yana o'sha elektron saytlarga ham berib boramiz. Bundan tashqari o'sha siz aytib o'tgandek hozir juda ham ko'p zamonaviy televizorlarda uni yozib olish imkoniyatlari bor. Biz maksimal darajada har bir televizion darsi yetkazib boramiz. Endi boyagi savolingizga qaytadigan bo'lsak, nazorat qilib boriladimi, monitoring qilib boriladimi degan savol albatta bu juda ham muhim. Men o'ylaymanki, albatta nazorat ham o'z o'rnida kerakdir, lekin biz mana shu televizion darslar oralig'ida tanaffus vaqtlarida biz ota-onalarga murojaatlar, roliklar, qisqa roliklar tayyorlaganmiz. Umuman televizion darsi ahamiyati, video uy sharoitida ota-ona ham bunaqa ahvol sharoitga doim ham tushib bormaydi. Uyda o'tirib ota-ona har doim ham televizion darsda ko'rib dars qilish murakkablik bo'ladi. Mana shu jarayonda biz psixologlarni tavsiyalarini hozir tayyorlamoqdamiz. Orada buni berib boramiz, chunki uyda o'tirganda hamma ham mutaxassis emas, u pedagogik mahorat bo'lmaydi. Shunga ko'mak sifatida biz shu jarayonlarni berib boramiz. Eng muhim jihat nima? Eng muhim jihati agar mahoratli pedagog darsni mahoratli qilib o'tsa va uni ota-ona o'sha kun tartibini to'g'ri belgilab olib, kanikulda faqat ertalab 8 dan kechqurun 8 gacha dars qilish degani emas. Kunini belgilab, o'sha biz oldindan e'lon qilgan dars jadvali vaqtida shu vaqtini ayamasdan farzandi bilan ayniqsa boshlang'ich sinfda yonida o'tirib, o'shalarni tushunib, biz hatto o'zimiz hamkasblarga murojaat qildik, tushunmagan mavzuni o'zini fanini o'qituvchisi bor, unga murojaat qilib, mana shu darsda mana bu mavzu mana bunaqa termin tushunarsiz desa, u fan o'qituvchisi ham yoki tajribali mutaxassis ham uni maslahat berib boradi. Demoqchimizki, mana shu darsdan o'zlashtirib borilishi, biz mana shu ota-ona o'qituvchilarni o'zini fan ustoziga bo'lgan murojaatdan ham biz uni monitoring qilib borish imkoniyatimiz bo'ladi. Mana endi hozir bu yerda haqiqatda ham plus ham minus tomonlar haqida gapiryapmiz. Men buning plus tomonini nimada ko'ryapman? Mana atrofimdagi yaqinlarimning farzandlari, o'zimning qarindosh urug'larimning farzandlaridan mana ko'rib boryapman. Aynida mana shu masofaviy o'qituvchilar televizion yo'lga qo'yilgunga qadar o'qituvchilar haqiqatda Telegram kanali orqali o'z o'quvchilariga mashg'ulotlar berib, topshiriqlar berib, uni qaysidir ma'noda baholab borishyapti. Ya'ni bolalarimizni masofaviy o'qitishga tayyorlashyapti. Bolalarimiz tushunib boryapti. Yana bir narsaki, bu darslar orqali nafaqat o'quvchi o'zining o'qituvchisi bilan bu o'qituvchining dars o'tishini taqqoslaydi, balki o'sha fan o'qituvchisi ham bugun uning fanidan dars berayotgan bir malakali o'qituvchining darsini ko'rib ham u ham qaysidir ma'noda unga ergashishga, xuddi unday dars o'tishga, demak, intilish paydo bo'ladi, to'g'rimi? Malaka oshirishga ham xizmat qiladi-da, o'qituvchilar o'zaro nima deydi, bir-biridan o'rganibman, malaka oshirishga ham xizmat qiladi, to'g'ri. Agar mana shu metodika yaxshi ish bersa, keyin bu davom ettiriladimi karantindan keyin ham? Albatta, rejamizda bor. Biz mana Milliy televiziya kanali qoshida Madaniyat va ma'rifat telekanali bor. Biz bu reja bilan bularni shu vaqtga qadar ham biz bu jarayonni amalga oshirganmiz. Endi buni imkon qadar eng zarur bo'lgan fanlardan, masalan, aytishimiz mumkin, 2021 yilda O'zbekiston PISA xalqaro dasturida sinovdan o'tkaziladi. Mana shu jarayonga tayyorlab borishda biz masalan karantin davrida tibbiy praktika davri o'tgandan keyin ham o'quvchilarni shu televizion darslar orqali bilimini mustahkamlab borsak, menimcha foydadan xoli bo'lmaydi. Hozir savol tug'iladi, qaysi chorakning darslari o'tilyapti bu yerda hozir? Xalq ta'lim tizimida o'sha ta'til berilgan davrdan davom etadi, ya'ni asosan 4-chi chorakda rejalashtirilgan o'quv dasturlari davom etadi. Oliy o'quvda 2-chi semestr. Semestr. 2-chi semestrning darslari. 6-8-chi semestr. Endi oxirgi yozgi semestr deyiladi. Akademik litseylar uchunchi? Ular uchun ham xuddi shunday. Ular uchun ham oxirgi. Endi har ikkala vazirlikka ham bevosita fuqarolardan bo'layotgan murojaatlarning eng asosiylari bormi? Ko'proq o'sha bitiruvchi talabalardan, o'sha diplom o'sha himoyasi, mana magistr talabalar, o'shalar boya yuqorida javob berdim unga. Undan tashqari o'sha oliy ta'limda biz o'sha veb-saytlar orqali fanlar o'zingiz bilasiz, oliy ta'lim bo'lgandan keyin o'ziga yarasha har bitta universitetning alohida dasturi, yo'nalishi bor. Masalan, Milliy universitet kimyo fakulteti bilan Peduniversitet, kimyo fakulteti umuman bir-biridan farq qiladi. Shunaqa murojaatlar bo'lyapti. Qanday tartibda? Masalan, bizda hozirgi kunda 7395 ta fan mavjud, ya'ni oliy ta'limda. O'shalarda endi biz o'sha ko'proq shu bo'yicha savollar berilyapti. Hozirgi kunda 2147 tasini masofaviy ta'lim resurslari yaratildi, tayyor. O'sha qolgan qismini ham o'shalar tayyorlayapmiz. Ya'ni har bitta universitet o'zining sayti bo'ladi, fakultetlarida, masalan, kimyo fakulteti bo'ladigan bo'lsa, video darsda o'sha kelayotgan savollarga qarab ularni ham to'g'rilab borishga harakat qilyapmiz. Va o'z navbatida o'sha imkoniyati cheklanganlar uchun
tashkil qilinayotgan darslar va bu yo'lda qandaydir bir muammolar, to'siqlar mavjudmi? Nima, ehtimol kadr yetishmovchiligi bormikan yoki hammasi hal qilinganmi? Ta'lim tizimida har bir olinayotgan televizion darslarni surda pedagoglar tomonidan sinxron ravishda surda tarjimasi berib boriladi har bir mavzu va o'sha imkoniyati cheklangan bolalarni barchasini qamrab olish imkoniyati yaratiladi. Aha, oliy ta'limdachi? Bizda ham bu bo'yicha hozir pedagogika universitetimiz boshladi. Surda tarjimon orqali o'sha video kurslarda, demak, imkoniyati cheklangan talabalar uchun video darslar ham tayyorlanmoqda. Audio, video dars, undan tashqari audio darslar ham yo'lga qo'yildi. Ya'ni o'sha umumiy fanlarda ma'lum bir qismi yozib olinib, audio ko'rinishda ham yetkazilyapti. O'zi biz reja qilganmiz, undan tashqari davlat dasturida ham ketdi. Bu yil 2020-2021 yildan boshlab 3 ta oliy ta'lim muassasasi masofaviy shaklda, demak, yo'nalishlarda ochish rejalashtirilgan. Bu, demak, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti, Toshkent davlat yuridik universiteti hamda Toshkent davlat pedagogika universiteti. Bu universitetlar uchun ham bu, demak, ma'lum bir fakultet, ma'lum bir yo'nalishda, demak, bu yangi o'quv yilidan ishga tushirish uchun test jarayonida, ya'ni o'zini nimalarga e'tibor berish kerak, qanday, demak, tashkillashtiriladi, u ham, demak, ijobiy natija bermoqda. Oliy ta'lim muassasalari o'zini kamchiliklarini ko'rib, chunki bu yangi tizim, O'zbekistonda hali umuman masofaviy ko'rinishda ta'lim shaklida o'qish yo'q. To'g'ri, sirtqi kechki ko'rinishi bor, lekin masofaviy shaklda yo'qligi uchun bu yil davlat dasturida belgilangan bu 3 ta oliy ta'lim muassasasi ham hozir kunda o'sha tegishli o'zini platformalar orqali talabalarga, demak, ma'ruza amaliy mashg'ulotlarni berib olmoqda. Hozir mana maktablarda o'qituvchi dars berayotgan paytda ko'rgazmali qurollardan foydalanadi, to'g'rimi? Bu ba'zida doim ham masalan elektron bo'lmasligi mumkin. Bu qandaydir bir rasmlar, suratlar yoki qandaydir bir shakli bir ko'rgazmali qurollar bo'lishi mumkin. Ayni damdachi, ayni damda ham xuddi shu qanday maktabda ketayotgan bo'lsa, xuddi shu tartibda bo'ladimi va buni kim ta'minlab beryapti? Har bir darsda albatta ko'rgazmali qurol, tarqatma material, hech bo'lmaganda eng kamida elektron slaydlarimiz bor. Ayniqsa amaliy fanlarda biz alohida studiya tashkil qilganmiz. Mana texnologiya fani bor, musiqa madaniyati degan fanlarimiz bor. Bu fanlar maktabda qanday sharoitda o'tilsa, biz shu studiyada, shu sharoitda, shu muhitda yarata olganmiz. Hatto o'sha jismoniy tarbiyada uy sharoitida qilishi mumkin bo'lgan mashg'ulotlarni dasturga kiritganmiz. Men o'ylaymanki, bu jarayonda o'quvchilarimizga unchalik qiyinchilik bo'lmaydi. Xo'p, mayli, jismoniy tarbiyani uyida, bunda bir kichkinaroq joyda, masalan, fizkultura mashqlarini bajarib o'zlashtirishi mumkindir. Ximiya laboratoriyalaridan masalan, bunda qanday bo'ladi? O'quvchi endi uni televizorda ko'radi-yu, lekin uyda qilish imkoniyati yo'q-ku. O'zi aslida hozirgacha ham o'quv dasturlaridagi o'quv laboratoriyalarini deyarli yarmidan ko'pi virtual laboratoriya shakliga o'tkazib bo'lingan. Butun dunyo tajribasida ham shunday. Albatta, qo'lda bajarish imkoniyati bo'lgan laboratoriyalar ham bor. Biz uni ham mana mahoratli o'qituvchilarimiz uy sharoitida mavjud bo'lgan oddiy maishiy jihozlardan foydalangan holda bu narsalarni ko'rsatib bera olish, albatta, bu texnika xavfsizlik qoidalariga ta'sir qilmagan holda shu narsalar ham e'tiborga olib borilmoqda. Albatta, maktab sharoitidagi to'liq har bir o'quvchiga laboratoriya jihozlarimiz, uy sharoitida shu jihozni qanday holatda ko'rsatish mumkin, fizikada yoki kimyoda yoki biologiyada, bu narsalar ham albatta e'tiborga olingan. Lekin aksariyat laboratoriyamiz biz hozirgacha o'zi yaratib olingan virtual laboratoriya qismiga o'tkazib bo'lganmiz. Demak, aytish mumkinki, qaysidir ma'noda mana shu e'lon qilingan karantin va mamlakatda hozir ketayotgan o'sha sinov davri hech kimni, jumladan na o'quvchini, na talabani, na uning ota-onasini sarosimaga tushirmasligi kerak, vahima qilmaslik kerak. Bolam o'zlashtirmay qoladi, sinfdan sinfga o'ta olmay qoladi yoki bo'lmasam keyin nima bo'ladi degan ortiqcha bir savollarga o'rin qoldirishga ham imkoniyat qo'ymayapsizlar, chunki teletomoshabinlarimizga xolis shu narsani aytib o'tardimki, sizdan talab qilinayotgani uyda o'tiring deyilyapti, chunki sizning uyda o'tirishingiz uchun ma'lum soha vakillari bugun ishda qolib ishlashga majbur bo'lishyapti. Jumladan mana o'sha o'quvchilarimiz va talabalarimizning masofadan o'qitishini uzluksiz ta'minlash maqsadida mana ko'rib turganingiz mutaxassislar tun-u kun 24 soat ishlayapsizlar, adashmasam. Mana televideniya bilan hamkorlikda 24 soatli ish tashkil qilingan. O'ylaymizki, sizlardan tushgan savollarga keyingi dasturlarimizda ham javob beramiz.
Ko'rsatuvni tugatish asnosida bir iltimos qilgan bo'lardik. Bu sinov davrini agar birgalashib hammamiz bir tan bir jon bo'lib kurashsak, eson-omon bu davrdan ham o'tib olamiz. Faqat sizlardan talab qilinadigani bittagina bir iltimosimiz bor. Bu ham bo'lsa uyda qoling. Agar biz uyda qolsak, nafaqat o'zimizni, balki oilamizni, farzandlarimizni, yaqinlarimizni har qanday balo qazodan himoyalagan, asragan bo'lamiz. Davlatimiz esa mana shu tinchlikni, osoyishtalikni va eng asosiysi fuqarolarimizning sog'ligini ta'minlash uchun qo'ldan kelgan barcha choralarni ko'ryapti. Jumladan o'sha o'quvchilarimizning, bolalarimizning ta'lim olishini ham uzluksiz tashkil etish borasidagi barcha savollarga yechim topishga harakat qilyapti. Bu O'zbekiston telekanalida munozara maydoni teleloyihasining navbatdagi soni edi. Efir orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.